Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, aziz kanal obunachilari. Sizlar uchun bugun yana bir qiziqarli bo'lgan, kerakli video tayyorlab bermoqdamiz. Demak, bugun, azizlar, Agfa Plus 7000 seriya hamda Alta Plus 6000 seriya deraza romlarimizni bir-biri bilan solishtirib, sizlarga ikkalasini qanday farqlarini ko'rsatib berib o'tamiz. Eng главный farq bu albatta narxida bo'ladi, azizlar. Hozirda 7000 seriya hamda 6000 seriya Alta Pluslarimiz seximizda yasalyapti, ko'rishingiz mumkin. Yaqin 5 daqiqacha sizlarga qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Kanalimizga ham akalar obuna bo'lib qo'yingizlar. Akfa Alyumin kanalida eng so'nggi narx-navolar, ish jarayonlari va установка jarayonlarini qo'yib boramiz. Demak, bu yerda derazalarimizga двойной открой ni qo'yilyapti, ko'rishingiz mumkin. Шторка larimizga. Bu derazalarimiz tepadan pastga ham yonboshdan ochiladigan bo'lgani uchun двойной mexanizmi qo'yilyapti. Двойной mexanizm, azizlar, kvadratdan tashqari derazamiz soniga qarab donasi 200 ming so'mdan qo'yiladi. Xo'sh, bu 7000 seriyaga qo'yiladigan derazamiz. 7000 seriya Akfa plastik deraza romlarimiz ташкентский fasonda yasalyapti. Mana, ko'rishingiz mumkin. Xo'sh, balandligi 1.60, eniga 1.40 razmerda bo'lgan deraza romimiz, ko'rib turganlaringizdek, 7000 seriya 5 kamera profildan. Va shuningdek, sal hamyonbop va sifati как Akfani o'zinikidek bo'lgan Alta Plus firmamiz sariq etiketka, mana, ko'rishingiz mumkin. Ikkalasi ham цвет i antrasit мокрый asfalt цвет hisoblanadi. Hozir sizga etiketkasini yo'l ko'rsatib beramiz. Mana, azizlar. Bu ham xuddi shunday antrasit мокрый asfalt цвет da. Lekin buni 1 metr kvadrati 850 ming so'mdan yasalyapti. Hammasida metallari bor, azizlar, ko'rishingiz mumkin. Как Akfada nimaiki условия bo'lsa, bunda ham xuddi shu narsalar bo'ladi. Shuning uchun ham arzonroq variant izlayotgan akalarimizga именно mana shu narsani sizlarga tavsiya beramiz. Chunki deganda Alta Plus firmamiz ham juda ham chidamli, mustahkam profil hisoblanadi. Derazalarimiz ham bemalol, azizlar, taxlab o'rnatib beramiz, bemalol ishlataverasizlar. Shuning uchun ham, azizlar, Alta Pluslarni sizlarga tavsiya beramiz. Akfa Plus 7000 seriyalar 1 million 200 ming so'mdan bo'ladigan bo'lsa, Alta Plus firmamizniki, mana, azizlar, ikkalasini yonma-yon ko'rishingiz mumkin. Bu 4 kamerali va 5 kameralik profillarimiz. Ikkalasi baribir, xohlaysizmi yo'qmi, puliga yarasha sifatida ham baribir 7000 seriya baquvvatroq keladi. Shunga yarasha kelishtirib, yana ham объем larga chiroyli narxlarda qilib beramiz. Fasonni o'zlaringiz tanlaysizlar. Xohlasangiz ташкентский fason, xohlasangiz 5 ko'z fason, xohlasangiz 4 ko'z fasonlarda chiqarib beraveramiz. Manzilimiz Samarqand viloyati Pazdarg'om tumanida. Qo'shni Qashqadaryo, Jizzax, Surxondaryo viloyatlariga ham доставка larni chiqarib beramiz. Alyumin variantlar xohlaydiganlar uchun eshiklarimiz uchun maxsus усиленный balkon profillarimiz bor. Ularimizni yana ham to'liqroq ma'lumotlarni agar aloqa etsangiz, Telegram, Imo nomerlarimiz qoldiramiz. Kelishilgan holda yasab beraveramiz. Oq цвет larimiz ham bor. Har qanday uyimiz fasadiga tushib ketadigan цвет lar. Murojaat uchun nomerimiz qoldirilgan. Aloqaga chiqsangizlar, kelishilgan hollarda yasatingizlar. Sog' salomat bo'lingizlar.